Yaşlar telekanalda dörden taşkarda reality show'sı. Sizge yakşı malım, bizde 11. masum devam etmokta. Abattaki şartını bacarış için manzil getip geldik. Ve siz bugün ayollar emas, belki erkekler sartoroşligini amalga oshirasiz. Sizlerge bolajonlarni tayyorlaganmiz, korkmayın, katta odamlar emas. Oğlum. Biz bugün ham kızlarımızla biraz günü murakkab vaziyatga solmoqdamiz. Yaxshilab ko'pirtirib, mana shunaqa qilib yuvib olish kerak. Nima deyiladi? Shuni kesib tashlab. Ketdim. Bizim mijozimiz tayyor. Hozir 1 minut. Mana bizim modelimiz ham tayyor. Ko'rib baho bersangiz bo'ladi. Bugun ham ishimiz tayyor bo'ldi. Qizlarimiz hayotlarida birinchi bor bu ish bilan to'qnash kelishmoqda. Jarayon qiyinchiliklari ko'p bo'ldi. Qilgan ishimga yarasha baho oldim. Biroz qiynaldim, lekin shunday bo'lsa ham ular bilan til topisha oldim. Bizni kuzating albatta. Yoshlarda. Assalomu alaykum azizlar. Yoshlar telekanali e'tiboringizga doiradan tashqarida reality show'sini xabar etishni boshlaydi. Sizga yaxshi ma'lum, bizda 11 mavsum davom etmoqda va bugun qizlarimiz o'zaro yana bir shart bo'yicha bellashishadi. Bizda juda ham kutilmagan shartlar bo'lyapti hozir. Iloji boricha hammasini uddalashga harakat qilyapmiz. Oldingi safargi norm shartida ham 5 baho olgandim. Uni ham qoyillatgandim. Bundan buyog'iga menimcha oshxonaga oid shartlar berilmasa kerak, lekin qanaqa shart bo'lishini qat'iy nazar men hammasiga oldindan ham ruhan ham jismonan tayyor bo'lib kelmoqdaman va qolgan qizlarga ham omad tilayman. Garchi bu loyihada biz bir-birimizga raqib bo'lib shartlar bajarayotgan bo'lsak-da, men ularni o'zimga raqib deb bilmayman, chunki mana shu loyiha orqali biz bir-birimiz bilan tanishdik va shunday do'stlar orttirdim. Hamma ishtirokchilarga omad tilayman, bizdan uzoqlashmang, qani ketdik. Qizlar, sizlar bilan birgalikda biz navbatdagi shartga kirishimiz kerak. Bugungi shartga tayyormisiz? Avval shuni bilib olay. Albatta tayyormiz. Kayfiyat yaxshimi? Albatta darajada. Chunki har bir ishga kirishingizdan avval eng kerakli narsa bu sizning kayfiyatingiz bo'ladi. Qachonki kayfiyatingiz zo'r bo'lsa, pozitiv holatda bo'lsangiz, siz biror bir ishni yaxshi bajara olasiz. Demak, e'lon qilish fursatlari azizlar, diqqat qiling. Bugun 11 mavsumning 4-chi sharti qizlarimiz uchun beriladigan navbatdagi shart. Nima ekan? Karaoke'da qo'shiq kuylash bo'ladi. Zo'ru? Men sizlar uchun juda ham qulay bo'lgan va albatta sizni ovozlaringizni jarangdor qilib beradigan ajoyib bir karaoke maskanni tayyorlatib qo'yganman. O yerga boramiz va ishni boshlaymiz. Karaoke live tomon ketdik. Bizga bugungi shartimiz e'lon qilindi. Bugun bizga karaoke'da qo'shiq aytish sharti berildi. To'g'risini aytganda bu shartni kutmagan edim. Qanaqadir ish bilan bog'liq jarayon bo'ladi deb o'ylagan edim. Belgilangan manzilga yetib keldik va bizga shart e'lon qilindi. Shart karaoke'da qo'shiq ijro etish. Bu shart menga juda ham yoqdi, chunki kursdoshlar bilan ko'pincha karaoke'ga borib qo'shiq ijro qilib turamiz va o'zim ham qo'shiq kuylashni juda ham yoqtiraman. Hayotda juda ham pozitiv va kirishuvchan qiz bo'lganligim uchun qo'shiq ijro qilish menga juda ham yoqadi. Ayniqsa uy ishlarini qilayotganda qo'shiq tinglab qilish bu odamga maroq beradi. To'g'risi bugungi shartga juda ham qiziqdim. Qanaqa shart bo'lar ekan deb. Hozir Shohsanam opam e'lon qilganlarida juda ham xursand bo'lib ketdim. Karaoke chunki juda ham qo'shiq kuylashni yoqtiraman. Shu sababli endi karaoke'da o'zimizni yana bir bor sinab ko'ramiz. O'zim qo'shiq aytishni, qo'shiq xirgoya qilib yurishni juda yaxshi ko'raman, lekin karaoke'ga borib hech qo'shiq kuylab ko'rmaganman. Bu shartni ham uddalayman degan umiddaman. Yeah.
Demek ki izler biz kızlarımızga bugünkü şartını elan kıldık. Ular hayajonlarını biraz bolsa da yengi bolgan bolsalar kerak. Çünkü biz karaoke binosunun içiye kirib bolganmiz. Ve iştirakçılarımız navbatdagi şartga tayyorlar. Bugün ular o'zlarini qo'shiqchilik borasida sinovdan o'tkazib ko'rishadi. Kızlar, mana shu mikrofon sizga bugün iş quroli bo'ladi. O'zingizni qanchalik xonanda sifatida tasavvur qila olasiz? Aslida kundalik turmushda qo'shiq xirgoya qilib ish qilsak, qanday vaqt tez o'tib ketganini bilmay qolamiz. Ammo professional darajada qanchalik xonanda ekanligimizni bilmaymiz. Bugun sizdan professional daraja so'ralmaydi ham, chunki bu alohida soha, alohida yo'nalish. Bu sohaning o'z vakillari bor, siz aytgandek professional vakillari bor. Lekin bugun siz o'zingiz shu aytganingizdek xirgoylarni yoki bo'lmasam sevgan qo'shiqlaringizni qay darajada bir mahorat bilan ijro eta olasiz yoki yo'q, buni birozgina sinovdan o'tkazib ko'rish istagidamiz. Menimcha Nozima haliga qo'shiq aytishga bo'lgan havasi, bunga intilishi bor ekanini aytib o'tgandingiz, to'g'rimi? Bizda o'zi oyimning oylari, ya'ni buvim ham qo'shiqlarni yaxshi aytishadi, xolam ham yaxshi aytadi. Lekin ular san'atkor emas-a? Yo'q, ular san'atkor emas, lekin havaskor. Xolam lekin hozir san'atkorlik pog'onasida turibdi, san'atkor bo'lish pog'onasida. Men o'zim ham yaqinda oyijonim tug'ilgan kunlarida Ozodani onamni eng baxtli ayol qilaman qo'shig'ini o'zim xirgoya qilib, shu oyim tug'ilgan kunlariga sovg'a qildim. Rosa xursand bo'ldilar, o'sha rasmlar bilan kliplar qilib. Komila, siz o'zi qanaqa qo'shiqlarni ko'p eshitasiz? Kayfiyatni ko'taradigan qo'shiqlar eshitib turaman, o'zi kichkinaligimdan san'atga. Ayniqsa qo'shiqchilik, raqs yo'nalishlariga juda ham qiziqaman, lekin hech qo'shiqchilikka da'vogarlik qilmaganman. Men sizlarga hammangizga birdek omad tilayman. Jarayonga esa kirishamiz. Mana shu katta monitor sizlarga yordam beradi. Karaoke'ning qoidasiga ko'ra musiqa va so'zlar u yerda namoyish etiladi. Siz esa bor mahoratingizni ishga solasiz. Demak, biz boshladik. Har safar biror bir yo'nalish bo'yicha o'z sohasining mutaxassisi bizda hakam sifatida ishtirok etadi. Shunday ekan, bugun ham qo'shiqchilik borasida qizlarimizning mahoratini baholab berish uchun san'atkorimizni taklif etganmiz. Azizlarsiz, karaoke jarayonlarida qizlarimiz qanday natijalarni ko'rsatganlarini bilib boryapsiz, lekin mutaxassis bu borada o'z fikrlarini bildirishlari va baholab berishlari kerak bo'ladi. Biz esa ko'rsatuvimizga mehmon sifatida xonanda Sherbek Shodiyevni taklif etganmiz. Assalomu alaykum Sherbek aka, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Sizga hozir birin-ketin qizlarimiz ijro etgan qo'shiqlar, o'sha karaoke'da ijro etilgan qo'shiqlar qo'yib eshitiriladi va siz izohlarni berib, birin-ketin baholab boraverasiz. Tayyormisiz? Tayyormiz. Qizlarchi, natijani eshitishga, izohlarni eshitishga tayyormi? Albatta. Unday bo'lsa boshlasak bo'ladi. Birinchi ishtirokchimiz Nozima bo'lgan. Kuzatib olamiz. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onamdir. Suyanganimdir xumorim, ko'zimning nuri onamdir. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onamdir. Suyanganimdir xumorim, ko'zimning nuri onamdir.
Nozima ana shunday ijroni e'tiborimizga havola etdi. Sherbeki bir narsani aytib o'tishim kerak. Qizlarimiz umuman san'atga aloqalari bo'lmagan sohalarning bo'lajak vakillari. Lekin biz aynan mana shu loyiha orqali ularni goh oshxonada, goh maktabda, goh sartaroshxonada va karaoke'da, xullas mana shunday joylarda sinamoqdamiz. Xo'sh, sizning fikringiz. Birinchi ijrochimiz Nozimaga. Avvalambor qizlaringiz yaxshi. Kuzatib boryapmiz, juda ham chaqqon. Nozimaxonning ijrosiga keladigan bo'lsak, har bir ona xursand bo'ladi, har bir ota-ona bunaqa ijrodan, bunaqa sevinchdan ko'rinib turibdi. Nozimaxon haligi she'rni ma'nosini his qilgan holda, o'sha har bir so'zni ichdan his qilgan holda o'sha onaga izhor qilyapti. Ko'zidan bilinib turibdi, o'sha hayajonidan bilinib turibdi. Yaxshi ham Nozimaxon qo'shiqchilikka da'vogarligi yo'q. Agar qo'shiqchilikni tanlaydigan bo'lsa, bu kasbni yaxshi yutuqlarga erishishi mumkin. Ijro yaxshi, his qilish yaxshi. O'sha biroz notada turmadilar. Faqat shu farqlik bo'lib ketdimi? Yo'q, o'sha ma'lum bir nota bor qo'shiqda. Endi professionallar buni tushunadi. O'sha kamchiliklari biroz mana shunda bo'ldi, lekin ijro juda ham zo'r. O'sha dard his qilib, o'sha o'zingizlar ham ko'rdinglar, ko'zi yonib turibdi-da. Xuddiki onalari yonida turibdi-da, o'sha butun borlig'ini, butun ichidagi his-hayajonni onasiga bag'ishida aytayapti. Masalan, Nozimaxon, sizni o'sha ijroingizda qo'shiq boshidan oxirigacha bir xil ketyapti, bir xil tempda. Sizda endi barbam qo'shiqchi emassiz, bu saboqlardan ancha yiroqsiz, lekin bilib qo'yganingiz yaxshi. Kelajakda bayramlarda, qanaqadir tadbirlarda qo'shiq ijro qilmoqchi bo'lsangiz, kirib kelish bor qo'shiqda. Va o'rta qismi bor, keyin yuqori o'sha kulminatsiya qismi bor va yakuniy qismi bor. Har bir o'sha asar kabi qo'shiq ham xuddi shunday. Masalan, aytayapsiz-ku, sizni ijroingiz mamnaqa, menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar ki bir xil, to'g'ri, lekin mamnaqa bo'lish kerak. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas. Masalan, siz o'shani ta'riflab beryapsiz. Menga oltin zar umuman kerakmas. Menga dunyolar ham kerakmas. Menga faqat onamning sog'lig'i, onamning borligi bo'lsa bas deb shuni tinglovchiga, tomoshabinga yetkazib berishingiz kerak. Nafas olish mashqlari bor. O'sha qo'shiqda so'zni kengligini hisobga olib, har bir qo'shiqchi nafasi o'shanga yarasha ovoladi. Agar ko'p nafas ovorsangiz ham ortiqchalik qiladi-da, o'sha ijroingizga so'zni yetkazib berishga u xalaqit qiladi. O'sha men hozir aytgan qatorni aytingchi. Menga oltin zar kerakmas. Yo'q, yo'q. Masalan, menga oltin zar kerakmas. Shuni siz tushuntirib bering. Menga oltin zar kerakmas. Menga dunyolar kerakmas. His qilib bering. Menga oltin zar kerakmas. Menga dunyolar kerakmas. Baxtimga onam bo'lsa bas. Ko'zimning nuri onamdir. Menga oltin zar kerakmas. Menga dunyolar kerakmas. Baxtimga onam bo'lsa bas. Ko'zimning nuri onamdir. Ana yashang. Ana endi his qilishingiz boshqacha bo'ldi. Umumiy hisobda olib qaraydigan bo'lsak, ijro yaxshi. Men ijobiy baho qo'yaman, chunki xohlab, mazza qilib aytganlari bilinib turibdi. O'sha har bir hali boshida aytganimdek, har bir ona buni ko'rib sevinadi, xursand bo'ladi. Sherbek aka, kering, yaxshisi, mana bunday usulni qo'llaymiz. Hozir bahoni aytmay turasiz. Hamma qizlarimizning ijrosini eshitib bo'lgandan keyingina bahoni solishtirgan holda qo'ysangiz, menimcha adolatli ham bo'ladi. To'g'risini aytsam, anchadan beri karaoke'ga borib, shu qo'shiq aytish niyatim bor edi. Dugonalarim bilan boramiz deb gaplashib turgandik. Lekin ayrim sabablarga ko'ra borolmayotgandik. Mana bugun mana shu karaoke'ga kirish nasib qilibdi. Qizlarimizning har biri o'z xohishiga ko'ra o'zi sevgan qo'shiqni tanladi. Lekin har galgidek biz shartni oldindan e'lon qilmagan edik. Ular kutilmaganda bu shart bilan yuzma-yuz bo'lishdi. Albatta, ijrochidek qo'shiq ijro etish bu murakkab, lekin qizlarimiz urinib ko'rdilar. Ikkinchi ijrochimiz bu Sevda bo'lgan. Ko'ramiz. Thank you.
lalalay. Gelikte. Lalalay, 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 lalalay. Korkmazsan. Lalalay, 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 lalalay. Afarin. Sevdaxon, nega aynan shu qo'shiqni tanladingiz? O'zimga shu qo'shiq so'zlari ma'nosi yoqqanligi uchun, keyin ijrochisi ham yoqqanligi uchun shu qo'shiqni tanladim. Lekin eshitganimga ancha vaqt bo'lganligi uchun boshida ritmga tushishga ozgina qiynaldim. Tanlovingiz yaxshi, qo'shig'i yaxshi tanlaganlar. Eng asosiysi Sevdaxonda qo'rquv yo'q. Qo'rquv bo'lmasligi kerak qo'shiq ijro qilganda. Agar 1% yoki 2% qo'rquv bo'lsa ham qo'shiq kutilgan natija bermaydi. İcra yaxshi, lekin o'sha Nozimaxonga aytgan kamchiliklar sizda ham bor. Men tushunaman, sizlar qo'shiqchi emassizlar va da'vogar emassizlar. Shunday ekan, mana sizda ham o'sha usulga tushmaslik, o'zingiz ham tan olib turibsiz. Keyin o'sha tonalizda tura olmayapsiz. Tonaliz deyiladi, nota masalan, musiqada xabaringlar bor, 7 ta nota bor. O'sha bu qo'shiq ham qaysidir notada kuylangan. O'sha notadan notada turmayapsiz. Bu katta xato emas, chunki sizlar qo'shiqchi emassizlar. Katta sahnada emassizlar, lekin yaxshi. Eng asosiysi qo'shiqni his qilib aytyapsiz. Men shu qo'shiqdagi so'zlarga tushundim. Menga yetib keldi. O'sha do'stlar to'g'risidagi sizlarni yaxshi ko'rardim. Borimni berardim deyilyapti. Hamma ma'nosini tushundim. Va yana bitta kichkina tanbih aytaman. O'sha kuplet bilan naqoratda farqi bo'lishi kerak. Sizlarda tekis ketyapti. Kuplet ham naqorat ham. E'tibor qilsanglar, haligi shuna qo'shiqlar borki, kuplet aytilib keladi, naqoratda asosiy urg'u naqoratda beriladi. Sen yoningda turaman der eding, yuragim beraman deganding, qalbimda ko'raman der eding. Nahotki yolg'on va naqorat. Majnuning man seni, maftuning man seni, jondan men sevaman, asiring man seni. Ko'rdingiz, farq qiladi kuplet bilan. Kuplet sokinroq kelib turadi, naqoratda bor kuch beriladi. Shuni o'zingizlarga bir dars sifatida olib qolsanglar, kelajakda uyda xirgoya qilishingiz mumkin yoki kelajakda bir oyizlarni tug'ilgan kunida surpriz sifatida ashula tayyorlashingiz mumkin. Shularga diqqat qilasizlar. Umumiy hisobda ijro yaxshi, menga ma'qul. Turli xil shartlar keldi xayolimga, lekin karaoke sharti berilishi xayolimga kelmagan edi va u shartni eshitganimda to'g'risi avval hayajonlanib qoldim, keyin xursand bo'ldim, chunki karaoke aytishga qiziqaman, lekin kelib aytib ko'rmaganman va bu shart men uchun ham qiziqarli ham qiyin bo'ldi. İkinci ishtirokchimizni ham ko'rib oldik va bahon so'ngida eshitamiz aytilganidek, navbat esa Kominaning ijrosiga kuzatamiz. Naqoratga hozir yana naqorat keladi-yu. Shuni his qilinglarki, biroz azob beramiz. Haligi bizani tilda drive deyiladi. Osha Munisa Rizayevani kuzatgan bo'lsanglar, senga qo'lim. Senga qo'lim yetmadimi? Senga nolam yetmadimi? Taqdir senga taqdir menga. O'zingizni qo'yib yuboring. Senga qo'lim yetmadimi? Senga nolam yetmadimi? Taqdir senga, taqdir menga.
baxtni nasib etmadimi? Taqdir senga, taqdir menga, baxtni nasib etmadimi? Malatsi. Mana Kamilaning hamjirosini ko'rdingiz. Hamma qizlar bugun o'zlarini yana bir karra kashf etmoqdalar desam xato qilmagan bo'laman. To'g'ri, bular biz ta'kidlayotganimizdek qo'shiqchi emas. Qo'shiqchilikka aytayapsiz, da'vogar ham emas. Lekin hayot shunday bir imkon bergan ekan, ijro etib ko'ring, o'qituvchi bo'lib ko'ring, 5 daqiqa, 10 daqiqa bo'lsa-da, nima uchun buni qilmaslik kerak? Va qizlarimiz bu ishda o'zlarini sinab ko'rishgan. Kamilaning ijrosiga sizning izohlaringiz. Qo'shiqdan zo'r energiya oldik. Haqiqatan ham qo'shiq yaxshi chiqqan, omadli qo'shiq chiqqan. Tanlovingizga ham gap yo'q. Tanlovingizga 5 baho. Yaxshi, Kamilaxon, mana o'zingiz ham ko'rib turibsiz, biroz uyatchanglar. Umuman hamma sohada shuni o'zingizlarga ham dars qilib olsanglar bo'ladi. Insonda hayotida qo'rquv bo'lmasligi kerak. Qo'rquv katta dushman. Ikkilanish juda ham katta dushman. Ikkilanish kerak emas. Bir ish bo'larmikan, bo'lmasmikan deyish bu yaxshi emas. Ayniqsa katta ishlarda. Shunday ekan, qo'rqmaslik kerak, ikkilanmaslik kerak. Kamilaxonda biroz ikkilanish sezildi. Keyin o'sha Munisa Rizayevani o'zingizlar ham ko'rgansizlar. Juda ham yonib turadi. Hali qo'shiq aytmasdan o'sha harakatlari, jestlari, o'sha ko'zi chaqnab turadi va hozir qanaqadir bir yorqin bir qo'shiq eshitamiz deb o'sha tomoshabin tayyor turadi. Kamilaxonda shu narsa afsus yo'q. Keyin o'sha hali sizlarga aytganimdek naqoratda o'sha bor kuchini, bor azart man drive kutgandim. Shuki senga qo'lim yetmadimi? Senga nolam yetmadimi? Taqdir menga, taqdir senga. O'shani yetkazib berish kerak edi. Tenglovchi o'ylashi mumkin, oson ijro qilish oson deyish mumkin, lekin bu katta energiya talab qilinadi. Qo'shiqchi hattoki charchab qoladi studiyada. Eng asosiysi bu qo'shiqni yaxshi ko'rishingiz bilinib turibdi. Men nazarimda Kamilaning ijrosida, mana turishlarda kimdir Kamilani qattiq ushlab turibdi. Kamilaxon qo'yib yuborishar kerak o'zlarini. Erkak qo'yib yuborishar kerak. Hayot go'zal, yashash undan ham go'zal deydi-yu. Shunday ekan, qaddingizni ko'tarib, qani bir aytib ko'ringchi. Ona, boyiga qo'shiqni aytsam bo'ladimi? Mayli, mayli, bemalol. Faqat qo'rqmasdan, ikkilanmasdan bemalol. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onamdir. Suyanganim dil xumorim, ko'zimning nuri onamdir. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas. Baxtimga onam bo'lsa bas. Ko'zimning nuri onamdir. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas. Baxtimga onam bo'lsa bas. Ko'zimning nuri onamdir. Mana gap yo'q. O'zi qo'shiqni almashishi kerakmi deb. Bu juda ham chiroyli chiqdi. Bu loyihada bizga shartlar oldindan aytib o'tilmaydi. Shuning uchun juda ham shoshib qoldik, hayajondanmi? Hech qisi yo'q. Sizlarning hayotingizda bu bir bosqich, bir yutuq hisoblansa ham bo'ladi bu ko'rsatuvga qatnashganingizning o'zi. Chunki hayotingizda monotonlikni sizlar yo'qotib, mana shu ko'rsatuvga qatnashyapsizlar. O'zingizlarni ertaga ko'rib xursand bo'lasizlar, do'stinglar ko'radi, ota-onalar, qarindoshlar, umuman olganda butun O'zbekiston, qo'shni davlatlar sizlarni ko'rib turibdi. Bundan xursand bo'lishingiz kerak. Kamilaxon, sizda ijobiy tomonini aytaman. Nozimaxon hamda Sevdoga nisbatan siz o'sha notada yaxshi turdingiz. Shuni e'tirof qabul qilasiz. Lekin bular qo'shiqchi davosi bo'lganda boshqacha baho berardik, boshqacha. Balki umuman baho qo'ymasdingiz. Qo'shiq ijro etish o'zimga juda ham yoqadi va bugun belgilangan manzilga yetib kelganimizda boshqa shartni kutgan edim va bu shartlar kundalik yumushlari, non yopish, sigir sog'ish, shunaqa shartlarni kutgan edim, lekin bugun bizga karaoke'da qo'shiq ijro etishni buyurishganda biroz hayajonlandim va qo'shiq aytishni o'zim bolalikdan yaxshi ko'rganim uchun va xirgoya qilib yurganim uchun shart menga juda ham yoqdi va shart juda ham qizg'in va ko'tarinki kayfiyatda o'tdi.
Jarayon o'z yakuniga yetdi. Navbat esa baholanishga. Hozir bizda baholar bor va Sherbek aka sizdan endi bu baholarni eshitishimiz kerak. Birinchi ishtirokchimiz Nozimaga qo'yilgan bahoni eshitamiz. Endi hali siz bir necha bor ta'kidladingiz, qizlarimiz qo'shiqchi emas. Shunday ekan, qizlarga men bir ovozdan masalan Nozimaxonga 5 qo'ygan bo'lardim. Chunki yaxshi ijro qilyaptilar. O'sha qo'shiqni his qilyaptilar. Ko'zlari yonib turibdi. O'sha onani ko'rib turibdilar, eng asosiysi. Sizga 5 baho Sevdoxonga keladigan bo'lsak, Sevdoxonga ham 5. Nimaga endi Nozimaxon 5 olganda Sevdoxon ololmas ekanlar? Menga juda ham yoqdi. Baraka toping, sog' bo'ling. Eng asosiysi inson qo'shiq kuylaydigan inson qalbi yana ham toza bo'ladi. Men to'g'risi qizlarni xafa qilgim kelmayapti bugun. Chunki hammamiz ko'rdik. Sidqi dildan yondashganlar qizlarimiz. Shunday ekan, bugun agar meni aybdor his qilmasangiz, shu Komilaxonga ham 5 baho qo'ysam. To'g'risi, hakamsiz va hakamimizning bahosi biz uchun muhim, chunki har bir yo'nalish bo'yicha o'z sohasining vakili baho qo'yib beradi, izohlarni ham taqdim etgan holda. Bugun har uchala qizimiz ham Sherbek aka tomonidan lekin juda ham ayalib baholandingiz. Shuni inobatga oling, bunaqasi kamdan kam bo'ladi. Uchovingizga ham 5 qo'yildi. Endi men o'zimni bahoimni oqlab ham berishim kerak. Masalan, hozir 4 qo'yadigan bo'lsam yoki 3 qo'yadigan bo'lsam ham hamma qizlarga 3 qo'yishim kerak. Chunki bular qo'shiqchi emas, hammaligida kamchiliklar bor. Sog' bo'linglar, har doim qo'shiq kuylab yuringlar. Aizlar, o'zingiz guvoh bo'lganingizdek, qizlarimiz bugungi shart bo'yicha ham baholanishdi va o'zlarining xato kamchiliklarini anglab borishmoqda. Qizlarimizni turli yo'nalishda sinash orqali ulardagi jur'atni shakllantirishga biroz bo'lsa-da yordam berayotgan bo'lsak, bundan biz juda ham xursandmiz. Qolaversa, biz tomonimizdan ularga berilayotgan shartlar kelgusida az qotsa, ularga kichik maktab bo'lsa, biz bundan baxtiyormiz. Aizlar, kelgus dasturimizda ham qizlarimizni yangi kutilmagan va qiziqarli shartlardan sinashga tayyormiz. Siz esa bizni doimo kuzatib boring. Hozircha esa xayrlashamiz. Omon bo'ling.